Dargohga burib, Bilol Oshxona yo'l bo'yidaman. Orqa tomon Rahmatullo Qoshmarovga o'tib bajaramiz. Bo'pti. Necha ko'p bo'ldi? Yaxshi. Bo'ldi. Shodli Sardobaga qarab ketadigan yo'l. Sneakers do'kon. Kardiologiya prezga qarab ketadigan yo'l. Bilol Oshxona. Ilgari Rahmatullo ishlaganlar. Yana orqa tomonga Rahmatullo osh markaziga ko'chganlar. Oshxona ham nomi Rahmatullo, poveri ham Smerlar Rahmatullo. Mana shunaqa. Ukalari Hikmatullo. Azam Dovudxon, Azam akasi Abdullo. Agronom menejer daftarga yuboradilar. Ayibxon qassob qishda zangor chopon kiyadilar. Mol qo'yni povurlar so'yishadi. Lazrosh, mol go'sht, qo'y go'sht oralash to'rg'amchidan. Dezira qo'y yog'li, qo'y go'shtli osh. Achchiq shirilish, achchiq shirin oralash. Mana go'shtlar ham qozon ichida baylab turibdi. Hozir videoni yoqasizmi, meni ham olasiz? Yo boshqa ish bormi? Ha, bo'ldi, eylayveraman. Dumba, to'rg'amchi go'sht. Eri ham qozon, beri ham zapas qozon. Mana karavotlansa, mana salobxon qilindi. Qishga tayyor, issiqxona bo'ladi. O bo'ldim. O'chirib yana yoqdim. Bizga qo'yibdi. Mana rasmda har xil ovqatlar bor. Mana nonlar bor. Naves bitta, joylar o'zgargan. Xo'p. Bundoq qilaman. Birinchilar endi shashlik bo'lgan, mana ikkinchisi, yana qozon bo'lgan ikkinchisi, Urumga almashdi. Urumga urun. Man Rahmatli osh markazdaman. Hozir ijod bajarib ko'chamiz. Bo'pti. Mol qo'yini povurlar o'zlari so'yishadi. Ayibxon qassob qishda zangor chopon kiyadigan. Ayibxon qassob qishda zangor chopon kiyadigan. Pepsi yaxshi ko'raman, Pepsi bor bo'lsa xursandman. Mana 5 qozon ham remont tugayapti. Yaqinda u ham ishlaydi. Namanganskiy narod. Lazirosh, mol go'sht, qo'y go'sht oralash to'rg'amchidan. Mol qo'yni povurda o'zi so'yishadi. Ayibxon qassob qishda zangor chopon kiyadigan. Böyle qo'yadi. Chempion. To'xtat. Qo'yayman, qo'yamiz. Hozir men to'xtatay buni, o'chiray. Mana Akram bu menejer meni olib qo'yar ekanlar. Xo'p, Rahmatli osh markazidaman. Ijodni bajarib tugatdik. Bo'pti.